Assalomu alaykum kanalimizning aziz kuzatuvchilari. Oila uchun serialni davom ettiramiz. Xabaringiz bo'lsa, o'tgan sonida biz oila yig'ilishiga kelib janjal ko'targanini aytgan edik. Bu sonida ham shuni davomidan boshlaymiz. Oila janjal ko'taradi. So'ng ajrashish uchun berilgan hujjatni yirtadi va Rasul, men sen bilan ajrashishdan voz kechdim. Sizlarga yo'l ochib bermoqchi emasman dedi. So'ng boyagi hamkorlarga qarab, sizlarga aytib qo'yay, Rasul yaxshi inson emas. U sadoqat tushunchasini bilmaydi. Ko'rinishidan yaxshi insonga o'xshaydi dedi. Rasul yig'ilishga kelgan mehmonlardan va hamkorlardan juda ham uyalib ketadi. So'ng Aylaga qarab, "Tezda bu yerdan ket, qani tez ket" deb jahl qiladi. Ayla u yerdan ketadi. Akif vaziyatni yumshatish uchun barchaga kuladi va, "Ha, oilaviy muammolar barchaning oilasida bo'lib turadi" dedi. Erta tongdan Umer va Asirar o'qishga kechga tayyorlanishayotgan edi. Shu vaqt eshik taqillaydi. "Ilk Nur xonim bo'lsalar kerak" dedi Umer. So'ng eshikni ochadi. Ha, bu İlknur xonim edi. U qo'lida yeguliklar ko'tarib keladi. "Bolalar, nonushta uchun sizlarga olib keldim" dedi. Shunda Asiyalar, "Yo'q, biz o'qishga ketishimiz kerak. Rahmat, biz ketdik. İlknur xonim, sizni bezovta qilmadikmi?" dedi. İlknur esa, "Bezovta bo'lmaganini, Emilga qarash İlknur uchun juda ham maroqli ekanligini tushuntiradi." Shu payt o'g'iljon kirib keladi. "Salom, Erenlar oilasi. Pitbol o'ynashga tayyormisiz?" dedi. Ular birgalashib o'qishga ketishadi. O'qishga kirib kelishganda Asiya Aybikaga, "Men Duruk bilan biroz dars tayyorlashim kerak edi. Sizlarga yetib olaman" dedi. "Mayli, ko'rishamiz" dedi Aybika. So'ng u Durukning oldiga keladi. Duruk bu paytda dars qilib o'tirgan edi. Shu vaqt Asiyani ko'rib, "Men kechasi bilan bu kitobni o'qib chiqdim va mazmuni qanday ekanligiga tushunishga harakat qildim" dedi. Asiya hayron bo'lib unga qaraydi. Shunda Duruk, "Nima, bu dunyoda kitob ko'p o'qiydigan bitta men deb o'ylaysanmi?" dedi. Shundasi, "Yo'q, yo'q, men unday deb o'ylamadim" dedi. So'ng ular birgalashib dars tayyorlashadi. Rasul va Suzan suhbatlashishadi. Shunda Rasul Suzanga, "Kechagi bo'lib o'tgan voqealar uchun sendan uzr so'rayman. Ayla, nima uchun bunday o'yladi, bunday ahmoqona gaplar gapirdi, bilmayman" dedi. "Men bularning barchasi uchun sendan uzr so'rayman" dedi u Suzanga. Shunda Suzan hech nima bo'lmaganday kuladi va, "Men bularning hech biriga e'tibor bermayapman" dedi. "Mening faqatgina xayolim qizimga yaxshi parvarish berish va uni oyoqqa qo'yish. Hozircha esa ishimni tark etish niyatim yo'q, o'z joyimda qolib ishlash niyatim bor" dedi. Bu gapdan Rasulbek xursand bo'lib ketadi. "Demak, biz yana birgalikda ishlashda davom etamiz, shundaymi? Bu uchun juda ham xursandman, sendan minnatdorman" dedi. So'ng u Suzanga yangi topshiriqlar beradi. Ularni oyna ortida Akif kuzatib turgan edi. Akif juda ham ichqoralik qaradi. U Suzanni Rasuldan qizg'anadi. Rasul xonadan chiqib ketadi va u yerga Akif zarrov kiradi. "Yo Alloh, do'stim, kecha nimalar bo'ldi, qaraya, kechasi nima ishlar bo'ldi ya" dedi. "Men senga aytgandim, bu Rasul juda ham shilqim tannoz odam. Unga yaqinlashma, undan uzoqroq tur" deb aytgan edim, "men seni ogohlantirgan edim" dedi Suzanga. Shunda Suzanning jahli chiqadi. "Kim bilan ishlashim, kim bilan muloqot qilishimda sen bilan hisoblashishim kerakmi?" deydi. So'ng Akif uni yana ogohlantirishda davom etaveradi. Shunda Suzan, "Menga qara Akif, yoki hozir bu bo'lmag'ur gaplaringni bas qilasan, meni ishdan qoldiryapsan" deydi. "Yo'q, bu bo'lmag'ur gaplar emas" dedi. So'ng Suzanga qarab, "Ha, to'g'ri. Rasul juda ham boy odam" dedi unga imlo qilib. Shundan Suzanning jahli chiqib ketadi va Akifga tarsaki tushirib yuboradi. "Sen qanday bir jirkanch insonsan. Seni taniganimga va sen bilan bo'lgan kunlarimga ming la'nat bo'lsin, ming la'natlar bo'lsin" deb u xonadan chiqib ketadi. Akif esa, "Yo, men nima qildim? Nima dedim? Faqatgina rostini aytdim" degancha o'z-o'ziga gapirib qolaveradi. Barcha kichik minibusga o'tirgancha pitbol o'yiniga yo'l olishadi. O'qituvchi davomat qilishni boshlaydi. "Harika, shu yerdamisan?" "Ha, shu yerdaman." "Susen, senchi?" "Ha, shu yerdaman." Shu payt Umer, "Ye, to'xtanglar, Asiya yo'q-ku" dedi. Shunda Aybika ham, "Yay, Asiya Duruk bilan birgalikda dars tayyorlamoqchi edi. Esimizdan chiqib qolibdi-ku, ularni chaqirish" dedi. "Voy, endi nima qilamiz?" dedi o'qituvchi ham. Shunda Berk, "Men hozir Durukka qo'ng'iroq qilaman, balki ular Durukni mashinasida o'zlari yetib borishar" dedi. So'ng Durukka qo'ng'iroq qiladi. Bu paytda Duruk dars tayyorlashayotgan edi. Ular va nihoyat darslarni tayyorlab bo'lishgach suratga olishadi va o'qituvchining elektron pochtasiga jo'natishadi. Duruk darslarni tayyorlab bo'lishgach darrov Berk qo'ng'iroq qiladi. Duruk, "Pitbol o'yiniga biz ketib qoldik, sizlar mashinada yetib olarsizlar" dedi. Duruk, "Yo Allohim, hamayli hal qilamiz" dedi. So'ng Asiyaga, "Ular pitbolga ketib qolishibdi, biz qolib ketdik" dedi. Asiya ham, "Voy, endi nima qilamiz" deb qo'rqib ketadi.
Agar xohlasangiz, yo'q demasangiz, Asiya xonim, meni mashinamda boramiz dedi. Shunda Asiya, menga qara durib, mening boshqa ilojim bormidi? O'tiraman-da albatta sening mashinangga dedi. Emil Ilknur xonim bilan mazza qilib o'yingohda sayr qilyapti. U bu o'yingohlarni anchadan beri ko'rmagan, umrida bor yo'g'i 1-2 marotaba kelgan edi. Akasi o'lgandan beri Emilning yuziga endigina tabassum yugura boshladi. Duruk va Asiya mashinaga birgalikda o'tirib yo'lga tushishadi. Yo'lda sevgi haqida chiroyli qo'shiq eshitib ketishayotganda Durukning ko'z oldidan Asiya bilan o'tkazgan onlari gavdalanadi. Bir vaqt mashina asta sekinlasha boshlaydi. Nima bo'ldi dedi qo'rqib ketib Asiya. Mashina buzildi dedi. Ular mashinadan tushishadi. Baloni yorilgan edi. Endi nima bo'ladi? O'tgan safar dvigatelning buzilib qolgan edi. Bu safar esa balon dedi. Agar yordamlashib yuborsang, biz manzilimizga yetib boramiz dedi. Ha, albatta yordamlashaman dedi. Bunda mana bu balonni ushlab tur dedi Duruk. Shundan so'ng Asiya balonni ushlab turadi va yana Duruk uchun nimadir olib berayotganda qo'lidagi balon yodidan ko'tarilib uni qo'yib yuboradi. Ah, Asiya, nimalar qilib qo'yding, nimalar qilding dedi Duruk so'ng balonning ortidan yuguradi. Asiya ham uning ortidan yuguradi. Balon tepalikdan pastlikka qarab ketadi. Ular yugurishadi, lekin balon chuqurlikka ketib qoladi. Duruk o'sha yerga ketayotganda yiqilib loyga tushadi. Asiya esa uni ko'rib rosa kuladi. Ha, nega kulyapsan Asiya xonim dedi. Yo'q, men shunchaki yiqilib tushganingga dedi. Ha, kul, men ham pitbolga borganda sening ustingdan kulaman dedi. So'ng balonni olib ketayotganda Asiya Durukka chiqish uchun yordam berib yuboradi. So'ng Asiya ham yiqilib tushadi. Duruk ham uning ustidan kuladi. Ular amallab mashinaning balonini alishtirishadi va manzillarga yetib olishadi. O'qituvchi Duruklarni kutib turgan edi. Hali ham kelishmadi, kecha qolishdi dedi. Lekin bolalar guruh-guruhlarga bo'linib olishgan edi. Umerning guruhida o'g'iljon, Susen hamda IBK bor edi. Tolganing guruhida esa qolganlar. Shunda Duruklar kelib qolishadi. Ana ular ham kelishdi dedi. So'ng Duruk Tolganing guruhiga, Asiya esa Umerning guruhiga o'tsin dedi o'qituvchi. So'ng o'qituvchi Duruk va Asiyaning kiyimlarini loy bo'lganini ko'rib, nima bo'lganini so'raydi. Ular bo'lgan voqeani aytib berishadi. Shundan so'ng o'yin jangi boshlanadi. Shundan so'ng o'qituvchi o'yin qoidalarini tushuntiradi. Guruh bo'lib o'ynashlarini, o'qlarni yuziga hamda ko'zga otish mumkin emasligi va bayroqni qaysi guruhning a'zosi birinchi bo'lib olib kelsa, o'sha guruh yutishini tushuntiradi. So'ng o'yin boshlaydi dedi. Hamma guruh bo'lib tarqab ketadi. Duruk raqib tomon bo'lgan IBK'ga o'q uzayotganda uning yo'lini Berk to'sib qoladi va o'q Berkka tegadi. Duruk urushadi. Berk, bu nima qilganing? Axir o'zimizning jamoadansan-ku dedi. Nima qilay, sevganim uchun o'q yeyishga ham tayyorman dedi. Uning bu gaplarini eshitib IBK, "Ah, o'zimning shirinim" dedi. Shunda Duruk, "Axir bu o'yin-ku, Berk, nimalar qilding?" dedi. Shu vaqt Asiya keladi va uning ortidan o'q uzadi. "Yo Alloh, mana bu qizni qaranglar" dedi Duruk Asiyaga kulib. Shunda Asiya, ikkovingiz ham o'yindan chiqdingiz bo'ldi dedi. Lekin Berkni men otdim, sizlar emas dedi Duruk. So'ng IBK miltig'ini oladida Berkka qarab o'q uzadi. Ana endi men otdim dedi. Nimalar qilyapsan IBK shirinim dedi Berk qarab. Ikkala qiz ham yigitlarning ustidan kulishadida o'yindan chiqdingiz deb o'yinda davom etishadi. Duruk esa Berkning qilgan ishi uchun uni urishadi. IBK va Asiya qurollar turadigan omborxonaga kirib, o'sha yerda biroz suhbatlashib dam olishadi. IBK, Durukni ahvolini ko'rdingmi? Juda ham kulgili deydi. Shunda Asiya, "Ha, u yo'lda kelayotganda bu o'yin meniki, uning kitobini men yozaman" deb shunaqangi katta gapiryaptiki deydi. Shu vaqt u yerdan to'lga chiqib keladi. "Vah, qizlar, mana sizlarga" deb u o'q uzadi va "Ikkovingiz ham o'yindan chiqdingiz" dedi. "Bu yerda nima qilyapsan?" deydi Asiya. "Bu bayroqni biz olamiz va biz yutishimiz kerak" deydi Asiya. Shunda Tolga, "Ko'ramiz bayroqni kim olar ekan, kim yutishini" deb u yerdan chiqib ketadi. Tolga sababli Asiya bilan IBK ham o'yindan chiqishadi. Emil bolalar o'yingohida o'ynayapti. Uning barcha istak xohishlarini Ilknur so'zsiz bajarmoqda. Emil mazza qilmoqda. Ilknur uni zavq bilan kuzatib turibdi. So'ng Emil deb uni chaqiradi. Emil kelgach, "Qani, terlamabsanmi, bir tekshiray" dedi. So'ng uning yuzlarini salfetkalar bilan artib qo'yadi. "Biroz terlabsan-ki, artay" dedi. So'ng "Ma, ozgina suv ichib ol" dedi. Emil suv ichadi va "Yana o'ynab ketsam maylimmi?" dedi. "Ha, bora qol" dedi. Emil zavq bilan o'ynar ekan ora-orada Ilknurga qo'l siltab qo'yadi. Ilknur ham unga qo'l siltaydi. So'ng ular boshqa o'yingohlarga ham o'tishadi.
barcha o'yinlarda o'ynaydi. So'ng Elknur Emirga shirin paxta olib beradi. Shunda sotuvchi: "Bu sizni qizingizmi? Juda ham shirin ekan" deydi. Elknur indamay "Ha" deb qo'yadi. Emel esa ularning gapiga aralashmaydi. So'ng bir chekkaga borib paxta yeyayotganda Emel: "Nimaga bu sizni qizingizmi?" desa "Ha" dedingiz. "Axir mening onam boshqa-ku" deydi Emel. Shunda Elknur unga havas qilib qarab: "Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Agar menday senday qizim bo'lsa xursand bo'lardim. Menga qiz bo'lasanmi?" deydi. Lekin Emel indamay javob qaytarmaydi. Elknur qanchalik harakat qilmasin, u baribir Emelga o'z onasidek bo'la olmas edi. Emel onasini hech kimga alishmaydigan mehribon qiz edi. O'yin davom etmoqda. Susem yiqilib, oyog'i qayrilib ketadi. "Oh, oyog'im" deb yiqilganda Omer keladi va uni o'rindan turg'izib, chekkaga o'tkazib qo'yadi. Omer Susemga chalg'igani uchun u Kan kelayotganini payqamay qoladi. Kan keladi va Omerga "Tamom bo'lding" deydi. Lekin hali o'q uzmagan edi. Shu vaqt uchida o'tirgan Susem qaraydi-da Kanga qarab o'q uzadi. "Bu yolg'ondakam sevishgan ekanligimizni aytganing uchun, bu esa o'yin uchun" deb ikki marotaba o'q uzadi. Shunda Omer ham miltig'ini oladi-da "Bu esa mendan" deb u ham Kanga qaratdi o'q uzadi. Susem va Omer xursand bo'lib ketishayotganda ortilaridan Tolga keladi va ikkalovlariga ham o'q uzib o'yindan chiqaradi. Omer ortiga o'g'irladi: "Ha, orqadan zarba berish senga yarashadi" deydi. Bayroqning oldida o'g'iljon yotgan edi. Harika va Tolga uning oldiga keladi. Shu vaqt o'g'iljon o'ziga keladi va miltig'ini olib Tolgaga qarab otadi. U hammasini Tolgaga ishlatib tashlaydi. So'ng "Ana bo'ldi" deydi. Iya, u o'rnidan turdi" deb hayron bo'ladi Harika. So'ng o'g'iljon bayroqni oladi-da marra tomon yugurib ketadi. Tolga Harikaga baqiradi: "Nimalar qilyapsan? Yugur orqasidan, yugur, yetib ol, biz yutishimiz kerak" deydi. Harika ham uning ortidan yugurib ketadi. Harika o'g'iljonga yetib olmasligini tushunib yetadi va birdaniga yerga yotib oladi. "Oh, oyog'im, oh, oyog'im" dedi. O'g'iljon marraga 10-15 qadam qolganda ortiga o'giriladi. Umerlar: "O'g'iljon, bo'la qol, bo'la qol, tez kel, ofarin senga, ofarin" deb chaqirishadi. Lekin o'g'iljon marra tomon bormaydi. U ortiga o'girilib Harikaning oldiga boradi. "Nima bo'ldi? Nima bo'ldi senga?" deb uni ushlab turganda Harika uning yuzidan o'pib qo'yadi. O'g'iljon o'sha yerning o'zida tamom bo'lib, ishqi sarmas bo'lib o'tirib qoladi. Duruk va umerlar barchasi hayron qoladi. "Nima qilyapti bular?" deydi. Shu vaqt Harika bayroqni oladi-da marra tomon yugurib keladi va o'z jamoasiga g'alabani olib keladi. O'g'iljon esa "Meni o'pdi, meni o'pdi" deb xursand bo'lgancha joyida o'tiraveradi. Harikaning jamoasi esa xursandchilikdan baqirishadi. Susemlar esa o'g'iljonga jahli chiqib qalsak chalishadi: "Ofarin senga, nimalar qilding" deb. Omer esa "Qani bu yoqqa kel, qullarimga tushasan-ku sen" deb uning ortidan yugurib ketadi. Aybikelar ham uning ortidan yugurib ketib barcha o'g'iljonni urib ketadi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, shu bilan ushbu video roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Like va kommentariyada o'z fikr-mulohazalaringizni qoldirasiz degan umiddaman.